shamollashdi bo'llashgan doktorlar topishmadi. Mushu boshlangan ekanda bolam oq qon kasalligini keyin bilib qoldik kechroq. Ko'zni muskga tayyorlashyapti. Belida analiz olishga mana. Hozir mana maktabga chiqish kerak edi. 7 yoshga qadam qo'yardi. Tayam yosh. Endi ayni o'ynab yuradigan klub yuradigan payti shunaqa bo'lib qoldi. 30 mingdan 50 minggacha kerak ekan u dollarda. Qo'limda mablag'im yo'q. Amallab borim bilan chiqarib yubordim hozir. Sizlar yordamingizga muhtojman, yana bu yoqqa kelib ozgina yordam bersangiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Inshaalloh kichkina farzand kasal bo'lmasin. Assalomu alaykum. Mening o'g'lim Ahmad Yunusov Farhod ismli kuch algoritm istiqomat qilamiz. Mening o'g'lim bir oy oldin, 2 oy oldin boshlangan bu narsa, biz bilmay qoldik. Shamollashga anaqa shamollashdi bo'lishgan doktorlar topishmadi. Reumatizm deyishdi, shamollagan dedikdi. O'shanda mush boshlangan ekan deb bolam oq qon kasalligini keyin bilib qoldik kechroq. Keyin mush barinsada qoldi, 1 oy bo'ldi, mush 1 oydan o'tirlichini oldi. Bitta ikkinchi ximiyadan keyin yaxshi bo'lmadi, ko'tara olmadi o'g'lim. Ikkinchi ximiyadan keyin asas bo'lmadi. Keyin men to'xtattirdim-da uni. Endi Hindistonga olib boringlar deyishdi. Bir ko'chirish bilan xolasi tuzalib ketadi deyishdi. Shunga harakat qilganman. Qo'ldan kelgancha o'tib to'xtattirdim-da. Hindistonga hozir borib bilan borib jo'natib yubordik. Endi bu yoqqa xolasi o'shanga harakat qilganman. Operatsiyasiga ilik ko'chirish operatsiyasi o'tkazish kerak ekan. Unga 30 mingdan 50 minggacha kerak ekan u dollarda. Shunaqa operatsiya o'tkazish uchun Hindistonda, boshqa joyda undan ham qimmatda ekan. Unga mani qurbim yetmaydi, qo'limda mablag'im yo'q. Amallab borim bilan chiqarib yubordim hozir. Lechinani olishyapti. Xudoga shukr, hozir o'zgarish, xudo xolasa yaxshi bo'lyapti. Endi bu yoqqa operatsiyasini o'tkazib olishga qo'limda mablag'im yo'q. Unga yordam berishyapti qarindoshlarim, tanish bilishlarim, hamma keyin o'rtoqlarim topgan, shu internetga chiqarishdi bolalar o'shalar bilan yordam berishib, o'shalar bilan yig'ib, pul bilan hozirgacha mana ana qilib turibmiz-da, jo'natib turibmiz, xudo xolasa. Sizlar yordamingizga muhtojman, yana bu yoqqa ham ozgina yordam bersangiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Inshaalloh kichkina farzand kasal bo'lmasin. Men unaqa narsa boshiga tushmasin hech kimni. Sizlardan iloj boricha yordam so'rayman faqat. 6 yosh, hozir mana maktabga chiqish kerak edi. 7 yoshga qadam qo'yardi sentyabrda. Operatsiyasini o'tkazib olsak, inshaalloh shu yaxshi bo'lardi, xudo xolasa. Shunga yordam bera kerak. Iltimos, hammadan qancha yordam bera olsangiz iloj boricha. Ko'ngildan chiqarib, ehsoningizni qabul bo'lsin. Hech kim farzand tog'ini ko'rmasin. Yo'g'im hech kim farzandim deb mana xonimga tushmasin to'g'ri. O'g'lim hali yosh, endi bog'chalarga chiqib, maktabga tayyorgarchilik qilayotgan. O'ynab hali to'ymagan bola. Juda ham yosh. Endi ayni o'ynab yuradigan klub yuradigan payti shunaqa bo'lib qoldi. Kutilmagan o'zim ham hayron bo'lib qoldim bu o'tkazib yozgan bolam. Shu sezgandik, lekin buni aniq tashxis qo'yish olmadi. Qo'yil yetishmaganiga bilmay qoldik. Ozgina vaqt o'tkazib bo'ldik. Hozir o'ynab endi maktabga tayyorgarchilik, maktabga chiqadigan payt edi. Juda ham beg'ubor paytlar. Butte Paknerkada boshqa joylarga olib bordik, xususiylarga. Endi hammasini o'tkazdik. Qon tahlili bo'lmoq, hammasini qildik, lekin buni aniq unaqa tashxis qo'yishmadi. Keyin gematologiyaga olib borishgan, olib borganimizda o'zimiz keyin o'sha narsa chiqib keldi. Keyin o'sha butte olib qolishdi bir oy. Yotdi. Davolandi, shu yerda yaxshi bo'lib turdi. Undan keyin ikkinchi ximiyani olgandan keyin mazasi bo'lmay qoldi. Keyin Hindistonga olib borishga majbur bo'ldim. O'sha yerda harakat qildim. Xolos, u yerda yaxshi bo'ladi. Belim og'riyapti derdi, oyog'im og'riyapti dedi. Reumatizm deyishdi. Keyin isitmalarda ko'p issiq chiqurdi. Keyin oxiri bo'lmadi, lechinil olganimiz foyda bermadi de. Kapilnitsa oldi, bordim azoblandim qancha.
lekin foydasi bo'lmadi. Oxiri shu dermatologiyaga borganimizda kechirtirganimizda qonun analizlaridan chiqdi. Shunaqa deyishdi, oqqon kasalligi. Hozir mana 7-8 kun bo'lib qoldi. Bir hafta yaqinda bo'ldi. Bir haftadan shundari berisi. Yo'q, hozir gastinitsiyasiga $30 ketar ekan. Kuniga keyin qo'shimcha dori darmoniga lechenyasi bilan ketyapti. 500 chamida ketadi kuniga. Bu yo'lga men qo'limda mablag'im yetmayapti. Iltimos sizlardan yordam bilan ayaninglar. Hech kim boshiga tushmasin. Bolam demasin hech kim. Allohdan so'rayman hammalarga. Hech kim farzandi kasal bo'lmasin. Hammalar doholasa yordamingiz bilan hammasi oyoqqa turg'izib bolamni sog'lom qilaman inshaalloh. Xudodan faqat shuni so'rayman. Hech kim farzandim demasin.